Biz va'da qilgandek 17 aprel kuni 21:00 da mana shu musobaqani o'tkazamiz degandik. Mana Bosimboda shou bo'lyapti. Birinchi o'rinda olganga mana kelishganimizda televizor, ikkinchi o'rinda olganga 500 ming so'm pul, uchinchi o'rinda olganga Bosim boboni ikkita 250 minglik somsasidan ikkita. Mehr somsada. Somsani kuchini ko'rsatamiz. Xudo xohlasa. Va! Ketdi. Mehr somsa. Nechta somsa yedingiz? Ikkita. Ikkita. Shahzod akam, Zarblardan Shahzod aka aytdi. Bundan oldin nima yedingiz? Shu bosma somsasini yedim. Mehr somsasini Mehr somsadan yedim. Doggy style. Somsa nima deyapti? Somsa gapiryapti. Hozir somsani kuchini ko'rsatasiz, to'g'rimi? Xudo xohlasa. Iskandar aka. Nechta somsa yedingiz? Ikkita. Osmon somsasi qanday ekan? Zo'r ekan. O'yindan oldin nima yedingiz ayting? Somsa yedik. Somsa yedik. Bosim bobо somsasi. Shu bo'ldi.